Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Javohir 1 2 3 4 5 do'stlar. Bugun sizlar bilan patporda qo'shilgan birinchi yoki ikkinchi odam bilan 4 M416 lobby o'ynab ko'ramiz. Ungacha siz bu videoga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yish va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Qani bo'lmasam lobbyga ketdi. Mana do'stlar, lobbyga kirib oldik. Bu bolamiz ham to'g'ri o'ynashini bilaman, bunisi bilan ko'ramiz qanday o'ynaykan bu bola. Mana chap tarafdan keldi, konteynerga. Bu holda o'ldiryapmiz. Ну, нормально o'ynar ekan. Chunki 24 qoldi jonimni. Sakraymiz, sakraymiz, otamiz, sakraymiz. Telefon qotib qoldi do'stlar, uzr qildi. Kutamiz, kutib olamiz. Urishga harakat qilishimiz kerak. Va qanday uryapti? Qanday uryapti? Jag'ini chiqardi. Qanday urdi? Hozir ko'rsataman. Qani, o'ldirishga harakat qilamiz. O'ldirishga harakat qilamiz. Kutib olamiz. Xuddi yo'qlaganday qilib va allaymiz bachani. Bacha shokda qolib qoldi. Qani do'stlar, qani, qani. Bosish kerak do'stlar. O'ldirishga harakat qilish kerak. O'sha uchungina. Davay, davay do'stlar. Bosish kerak. Davay. Kutib olishimiz kerak. Chiqmayapti-ku bola, qo'yoqda deymanda do'stlar. Chiqmayaptimi? Chiqmayapti-ku. Nima qo'rqdimi? Qanday? Tepadan. Bu tepadan bitta hit. O'ldirib qo'ysam, bitta hit, ikkita hit, o'ldiryapman. Voy, qanday bir HP jon bu bola qanday o'ynaydi? Bu devonami, qanday? O'ldirolmayapti bir HP jon bilan o'ynaydi. Kutib olamiz. Yana bir HP jon urib olamizmi? Joni bir HP qolib ketdi-ku. Qanday? Mayli, mayli, mayli. Hozir 3 ta yoki 2 ta hit olib tashlaymiz. O'sha payt sen bilan mana senga qanday bo'larkan? P90 90 bilan chiqadi. P90 P90 qanday qilasiz? Otamiz va P90 ni yo'qini olishga olamiz va P90 ni birinchi 90 ni o'qlaylik, keyin P90 ni o'qlaymiz. P90 ni o'qla, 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 o'qla bo'ldi. Hozir olamiz, kutib olishga P90 ni ikkita hit, ikki hit uramizmi P90ga? 3 ta hit urolmadik, lekin mayli, zo'r urdik, barcha shokda qolib ketdi. Ko'ramiz, 3 ta hit ura olamizmi 416da? 416. Oo, bacha. Yaxshi. Harakat qilamiz, sakrayapti bola. Aytyapti P90ga chiqdi, P90ga chiqdi deyishi mumkin. Aytib ko'ramiz. P90ga chiqma, P16ga chiq, iltimos. Tushundingmi? Ey, tushundingmi? Ketdik. Boshla, tez bo'l. Davay, bitta hit. Ursa, urolmadi do'stlar. Qutusdan kulamiz. Urolmadi. Men urolmadi, bilmadim. Lekin 3 ta hit urishga harakat qilamiz. 3 ta hit urishga harakat qilamiz. 3 ta hit urishga. O, 3 ta hit do'stlar. Kim buni kutgan bo'lsa, bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. 3 ta hit ura oldim do'stlar. Qanday bacha shokda. Minus перезагрузка beryordi-yu. O'sha uchun meni o'ldirib qo'ydi. Mayli, yana o'ldiramiz hozir. 3 ta hit do'stlar, qanday? Bomba otyaptimi? Kutib olamiz, yandagidan 3 ta uramizmi? Yarimta joni qolib ketdi-yu. O'ldirolmadik, lekin yaxshi. Ну, mayli, lekin zo'r. 9 to'rt. Qancha bitta shot berishimiz kerak. Yo, bermaymiz, bermaymiz shot. Bir xil qolib ketdi menda. O'ldirolmadi, essiz. Bala yaxshi o'ynalmagan. Balani qattiq qiynayapmiz. Bala bunaqa headlarni umrida ko'rmagan. Qaynatyapti. Mana bunday qilaman. Mana bunday qilaman. Yana bunday. Qoldiramiz. Qani, qani, ibi qanday uryapti? Qanday uramiz? Deb. Uy, normal jon qolay. Ibi qanday o'ldirdi mani? Ibi. Lekin boshga tekkan edi. Mayli. Qani, qani, qani. Ibi, mana shunday odam chiqdi. U yomon urib qo'ydim lekin machalar. Bo'ldi. Yomon urib qo'ydim. Давай, ketdik, ketdik, 15. Turamiz, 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 turamiz. Ketdik. Bomba otyapti. Qanday urib qo'ydim men ham. Ketdik, ketdik. Alloh. Давай, yana uchta haydashga harakat qilamiz. Yo'q, turibdi. Yomon deb qo'ydi. Bronzletdan o'tdi tolka. Voy, yana biz otamiz. Bo'lmasa do'stlar, bu bala bechora mandan shot ololmasdan siz bala yomon. Mana bilmaygan bala. Bitta head urdim yana. Bacha yandagi ikkita headdan bacha miyasi перезагрузка beradi. Biramay. Jahli chiqdi bachani ham. Meni ham jahlim chiqdi. Yana bomba otyapti voy. Shu bomba ham yarimta jonim tugatdi mana aytganimdek. Meni bir xp jonim bor. Shunday ham urolmasa, lekin bu bola bot. Bot. Shunday ham urolmasa, lekin bu bola rostdan mana bu yana uchta yo adashmagan bo'lsam ikkita yoki uchta head. Adashmagan bo'lsam uchta head berishga chunki tung tung qo'yib uchta head, do'stlar. Urolmasa shundayam urolmasa ya, bu tarafdan chiqib qoldi. Pistolet bo'lsa pistolet. Pistoletda urishga harakat qilamiz endi seni. Sen bacha вообще bir tepa tepa pistoletga uraman endi. Fantastika. Sizlar bechora bola. Uni voy, yana uchta head urishga harakat qilamiz. Uchta head urishga harakat qilamiz. Давай, давай, давай. Ketdik. 14 8 do'stlar. Kamiga keldik va yana bomba otyapti. Bu yana jonim tugatdi mana. Yana jonim chiqdi, yana jonim katta narsa. Harakat qilamiz urishga. Ketdik. Bu aytgani ham chiqadi. O'tolmadik. Bir yigit qilmadi nimadir. 14 6, 14 9, adashib qo'ydim, adashibman, 14 9. Mana endi bolam nima qiladi? Chiqasanmi yo'qmi? Krizaga bir yerga o'tirasan. Ana chiqarishga harakat qilamiz, tanlaymiz balani. Bala kuchku. Yana uyqum regit qilmadi, do'stlar. Yana uyqum regit qilmadi. Yana uyqum regit qilmadi. Nimaligini, nimagaligini bilib, nimaga qilmadi uyqum, bilmayman. Qayerga ekan bala endi? Шаг beramiz, шаг beramiz. Qayerligini bilishimiz kerak. Qanday orasiga bola. Yon, вот chiqamiz. Va mana bacha buni qanday uryapti deb shokda. Qani? E? Kirib ketgan edim-ku. E. Qani? E. Kirib ketgan edim. O'lib qoldim lekin. Kirib ketgan bo'lsam ham otib qoldim. Давай, давай, давай. И bomba otdi. E. Bomba nima o'ynaydi? Qanday? Nima bomba o'ynayapti? Biz uni o'ynamaymiz. 30 sekund bor qoldi, do'stlar. Bosish kerak. Qanday uryapti? Bir HP jon qolib ketdi-yu. O'ldiramiz hozir, do'stlar. Bunday o'ldirmasak, bir HP jon qolib ketgan. Bu yerda qochib ketdi. Kampir orqasiga borgan ekan. Yarim jon qoldi, yarim jon. 100% chiqadi va mana. Ana endi ko'rasan, do'stlar. Biz 100% do'stlar. Video like bosib, obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani yoqing, do'stlar. Keyingi video keyinroq bo'ladi.